Assalomu alaykum yaqinlarim, qarindoshlarim va jigarlarim. Bugun sizlar bilan uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Chunki bugun bizni eng yaqin qarindoshimiz va jigarimiz o'z qizlarini uzatayaptilar. Kechqurun to'y bo'ladi. Agar iloji bo'lsa, shu to'ydan sizlarga kichkina lavha ko'rsataman. Lekin to'yga eskilarimizdan qolgan naql bor. To'yga to'yana bilan borgan deb aytilgan va biz shu bugungi to'yga kattagina bir paxlava pishirdik. Mana shu paxlavani sizlar bilan birgalikda hozir qanday tayyorlaganimni ko'rsataman. Mana shunaqa katta paxlava bo'ladi. Qani hozir birgalikda shu paxlavani pishirib chiqishga harakat qilamiz. Mana shu bugun katta paxlavaga ketadigan mahsulotlarimiz, ya'ni 8 ta tuxum, 1 kilo un, 250 gram sariyog, 300 gram yong'oq va 4 osh qoshiqda, katta osh qoshiqda smetana. 400 gram shakar. Mana shunaqa 5%li uksus oldim. Bundan biz bu xamirimizga 1 qoshiq qo'shamiz, choy qoshiqda va 1,5 choy qoshiqda soda qo'shamiz. Va hozir shu xamirni qilishni boshlaymiz. Hozir mana shu 1 kilo unimizga uy haroratida erigan sariyog'ni qo'shib, buni uqalashni boshlaymiz. Mana unni uqalab oldik. Va bu yerda 8 ta tuxumni oqidan ajratib, mana sariq alohida, oq alohida. Mana shu oqini hozir xolodilnikka qo'yamiz. Bu keyinchalik bizga kerak bo'ladi. Muzdek holda turishi kerak. Shu mana 8 ta tuxumni sarig'iga hozir biz smetana, bo'yiga 4 qoshiq, 1 qoshiq soda, 1,5 qoshiq soda va 1 qoshiq uksusni qo'shib aralashtiramiz. Mana boyagi smetanamiz hozir 2 barobar yana ko'paydi. Uksus bilan shu sodani hisobiga qarang, mana hozir juda ham ko'pirib, chiroyli bir holatga keldi. Va biz buni hozir shu tuxumni sarig'iga qo'shib, yana aralashtirishni davom ettiramiz. Mana hozir smetana tuxumni sarig'iga qo'shayapmiz. Va aralashtiramiz. Mana shu hozir unimizga shu suyuq holdagi tuxum bilan boyagi smetanani qo'shib xamir qilishni boshlaymiz. Xamirimiz juda ham chiroyli chiqadi. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Shunaqa yumshoqligidagi xamir va biz buni hozir biroz tindirishga qo'yamiz, lekin muzlatkichga qo'ymaymiz. Muzlatkichga qo'ysak, bu xamirimiz qotib, yoyish protsessida chetlari yorilib ketadi. Mana hozir xamir qildikmi? 15-20 minut xamirimiz tinadi va uni yoyishni boshlaymiz. Xamirimiz ham yumshoq holda bo'ldi. Hozir buni 3 bo'lakka bo'lamiz va yoyamiz. Hozir xamirni yoyib oldik. Listga qo'yib va buni gazga, duxovkaga, ya'ni 180-200 gradusga qo'yamiz. Juda ham tez pishadi, chunki xamirimiz juda ham yupqa. Mana hozir tuxumni oqi, shakar va shu tuxumni oqiga ozgina tuz qo'shdik, yaxshi ko'pirish uchun. Va buni qattiq holga kelguncha yaxshilab ko'pirtiramiz. Tuxum bezi tayyor bo'ldi. Hozir ikkinchi xamirni ham yoyib oldik. Va shu xamirning ustiga hozir tuxum bezini qo'yamiz. Keyin o'rtadagi xamirni pishirib oldik. Boya birinchi qo'ygan xamirimiz va ketma-ketlikda shularni hozir taxlab ko'rsataman. Hozir birinchi qiladigan ishimiz bezini qo'yish. Yong'oq sepamiz. Mana ikkinchi xamirimizni qo'yib, o'sha xamirning ustiga yana bezak suramiz va yong'oq sepamiz. Mana hozir yong'oqni sepdik va 3-chi xamir bilan shu tayyor xamirimizni ustini yopamiz. 3-chi xamirni ham yopib oldik va hozir o'tkir pichoq bilan, uchliroq pichoq bilan buni kesamiz. Va kesishdan oldin albatta tuxum sarig'ini suramiz. Ya'ni shu paxlavamiz juda ham chiroyli yaltillab chiqishi uchun. Hozir yong'oq donachalarini sepib chiqdik. Va buni duxovkaga hozir qo'yamiz. Avval baland olovda
20 minutdan keyin pastroq qilib, pastroqda shu 40 minut, 45 minut pishiramiz. Mana hozir biz to'xonaga keldik. To'xonaga kiramiz. O'ylayman shu tayyorlangan pahlava sizlarga juda ham yoqadi. Albatta tayyorlab ko'ringlar, yaqinlaringizni xursand qilinglar. Ko'rishguncha xayr.